assalomu alaykum azizlar sizlar bilan bugun ham tez tayyor bo'ladigan mazali chiqadigan bounty tortini tayyorlaymiz Cheesecake tayyorlaymiz to'g'rirog'i Sizlar yoqadigan umiddaman buning uchun bizga 300 g gramm pechenye kerak bo'ladi pechenyeni har xilini ishlatsalaring bo'ladi pechenyeni maydalab urpoq holiga keltirib olamiz qancha mayda bo'lsa shunchalik yaxshi bo'ladi Maydala olganimizdan keyin idishimizga solamiz kattaroq idishga solamiz va ustiga 50 g eritilgan сливочный масло ya'ni sariyog' solamiz bir xil massa kelguncha yaxshilab aralashtirib olamiz agar ko'proq chekasdagi ko'rji qalinroq bo'lishini xohlasalaring 500 g gramm pechenye olsalaringham bo'ladi 500 yuz gram 70 gramm 70-80 sakson gramm сливочный ketadi yaxshilab aralashtirib olganimizdan keyin menda 20 santimetrli qolip tayyorlab oldim qolipga solib chekasiga 1 santimetr 1,5 yarim santimetrda balandlik qilib chiqamiz bir xilda qilib hamma joyga yoyib yetqizib tekislab chiqamiz agar yoniga ko'rj xohlamasalaring faqat tayya qilsalaringam bo'ladi unda ham juda ham chiroyli chiqadi endi buni холодiльник olib turamiz ungacha nachinka tayyorlab olamiz 10 g jelatinga halol jelatini jelatinga 20 g sovuq suv quyib 15 besh minutga chetga olib turamiz ungacha qolgan nachinkani tayyorlaymiz tvorojniy sirga slivки soldim slivki uy qaymog'i soldim tvorojniy sirimiz 300 yuz ketadi slivkimiz 80 gramm ketadi bunga sugushonka soldim Sugushonkani ham 100 gramm 80 100 gramm solsalarin bo'ladi shakar shakarimiz 50 gramm va eritilgan jelatinni solamiz yaxshilab aralashtiramiz blenderlab olsak bo'ladi agar blender yo'q bo'lsa qoshiqda aralashtirsalari ham bo'ladi agar tvorojный sir yo'q bo'lsa oddiy tvorogni maydalab elakdan o'tkazib ham so bo'ladi tvorogda ham juda ham mazali chiqadi bir xil massa kelgandan keyin strujkamizni solamiz kokосовыy strujka kerak bo'ladi solib yaxshilab aralashtirib olamiz tortimiz bounti shokoladini mazasini beradi juda judayam mazali chiqadi tayyorlab ko'ringlar afsus qilmaysizlar agar mobodo jelatinga baribir ko'nglinglar bo'lmasa agar agardan menimcha ikki barobariga ko'paytirib solsalari ham bo'ladi nachinkamizni korjimizni ichiga solamiz solib hamma joyga yetkazib chiroyli qilib tekislab yoyib chiqamiz yoyib chiqqanimizdan keyin холодильникka minimum 2 soatga bu 3-4 soatga olib qo'ysak bo'ladi yoki bo'lmasa bir kechaga ke, olib qo'ysak ham juda ham o'ziga kelib ichlari rosayam zo'r bo'lib qotadi xоlodilниkdan chiqqandan keyin tepasiga shokolad yoki har xil mevalardan foydalanib bezak berib chiqsalaring bo'ladi qolibdan ajratib olamiz ajratib bo'lganimizdan keyin mana men eritilgan shokoladni chiroyli qilib bezib berib chiqdim buni ustidan кокосовый strushka sepib chiqdim mana tortimiz tayyor bo'ldi e'tiboringlar uchun rahmat xayr sog' bo'linglar